Assalamu alaykum hamma vatandoshlarimiz. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda Luchoyda Ahmad Chizyan'da 4 qavatli binoning 3-qavatında bir xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Narxi arzon narxda. Hurmatli obunachilar, videomizni to'liq ko'rib borasizlar, ham like bosib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Hurmatli vatandoshlar, shahrimiz zo'r mestasida joylashgan. Shuning bir kanaldan qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, ustunda kelishib beriladi. Yaqinlaringiz bo'lsa videolarni yuborib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Orientini tushuntirib o'tsak, bu yerda Ahmad Chiz, bu yerda Luchoy Prikrossiyasi o'ngga kelsangiz Oblgaz, chap tarafga kelsangiz Allosoy banisa, to'g'ri kelsangiz Axunba qabristoni, bu tarafimizda esa Axunba meshitdan joylashgan. Yanimizda Al-Xorazmiy ko'cha, Urganch gastitsasi. Zo'r mestada, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib mesta, mesta poложениясida umuman gap so'z yo'q, ham sosteniyasi o'rta sosteniyada. Narx ham ajoyib. Yana tarafında bog'cha maktablar ham bor, hurmatli. Allosoy banisa yandan maktab, bog'cha, bu tarafimizda Oblgaz ko'chasida bog'cha maktablar bor. Qani ketdik, birgalikda ko'rib, danishib o'tamiz. 3-qavatga yetib keldik, hurmatli vatandoshlar. Bismillah, kvartiramizga giramiz. 4 qavatli binoni 3-qavatida joylashgan ekan kvartiramiz. Bir xonali kvartira, ajoyib, o'rta sosteniyada. O'ng tarafimiz berimiz asosiy xonasi, keyin ochiq balkoni bor. Bu tarafimiz sanuzel, keyin oshxonasi joylashgan. Birinchi chetdan ko'rsatib qo'yaman. Bu tarafimizga kirganda chap tarafimiz, hurmatli vatandoshlar, pirxoshga mestasi, ixchamli qilib yasasangiz bo'ladigan mestasi bor ekan. Ve sanuzelimiz yine. Sanuzel ayak tilleri kafel, divarlardan böyle kafel yukarıda. Kraskelerini tuttuk, hurmatli maslini gazsiya qilganlar. Unitazlardan o'zgargan. Gaz suvlardan muammosi yo'q, transportlardan muammo yo'q. Sizlar yanından 7 marşrutu o'stirib dumumuzni yo'la bir ozgina bir 20-30 metr yurib chiqasizlar. Birimiz oshxonamiz bo'ladi. 2,5 metr fortiklar qilingan, moykalari bayram diyorlar, odnoturniy fonda. Aynalar oshxonamizdagi hurmatli obunachilar taxtadan ekan, aynan tarafdagi akfa ramlarından o'rnatilgan. Zal qismimiz bo'ladi, asosiy xonamiz 3,15 va 60 razmerda, hurmatli obunachilar, diyorlar odnoturniy fonda. Yanında açık balkondan ega, birine aynası eski akfa ramlarından. Hurmatli vatandoshlarning meyda juda ko'rmoqqa mesasi bor. Ajoyib xonadan o'rta sosteniyada narxi, hurmatli obunachilar, 225 million so'm aytilib turibdi. Yan atrofida bog'cha, maktab, magazin, apteka, bolnitsalar, Axunba masjididan ham yaqin. Hurmatli vatandoshlar, shu vajlarga e'tibor qilasizlar. Axunba masjidiga yaqin bo'lgan sababi azon sasi uyingizda eshitilib turadi. Ajoyib bir ses, bilasizlar. Hem narxam zo'r, 225 milyon so'm, 3-qavatda, shaharning ajoyib mestasi Al-Xorazmiy ko'cha ham yaqin, ham 3-qavatda Ahmad Chiz ham yaqin. Birinchi tarafdan chiqsangiz, Xorazm Palace tarafdan chiqsangiz bo'ladi. Yanında ishqilib bog'cha, maktablar ham bor. Oblgazning ko'chasi, Oblgaz ham yaqin. Eğer kanallarımıza abone bo'lmaganlar bo'lsa, abone bo'lib, like bosib, videolarimizni yaqinlaringizga yuborib qo'ysangizlar, shundan joydan qarab yurgan vatandaşlarımıza yetib borsa, bizi orqali joy olsalar foydamiz degandan xursand bo'lamiz, hurmatli vatandoshlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilamiz. Keyingi roliklarda görüşguncha xayrlab qolamiz.